Demek okuyucular bugün elektroliz degan bir dolzarb mavzuni boshlayapmiz. Elektroliz mavzusu kimyadagi delik qiyin mavzulardan bittasi deyish mumkin. Abituriyentlar orasida shunaqa gap ko'p, elektrolizdan qiynalaman degan gapni ko'p eshitaman. Lekin elektroliz mavzusini agar yaxshi tushunsa, masalan, naborot qiziq eritma kabi elektrolizdan qiziq hisoblanadi. Tushungan odamga hamma narsa oson. Agar tushunmasa, oddiy mavzu ham qiyin bo'lishi mumkin. Elektroliz nisbatan endi nimaga qiyin deydi ko'pchilik? Bunda ko'p mantiq kerak. Eritmani yaxshi tushungan bo'lish kerak. Elektr toki bilan bog'liq jarayonlarni yaxshi tushungan bo'lish kerak. Matematika va mantiq yaxshi bo'lish kerak. Shuning uchun bu mavzu bir nechta elementlarni talab qilgani uchun ko'pchilik qiynalamiz deydi. Demak, dolzarb mavzuligi shundan. Shuning bu mavzuni masalalarni ishlab bilish uchun teoriyasini juda yaxshi bilish kerak. Mana teoriyasini bugundan boshlayapmiz. Elektroliz teoriyasi ham ancha mexanizmlar ko'p, shuning uchun İki dersi bölüp ötemiz. Bugün şimdi koyulan gelince 50 faizini belki bundan köpürağını ötemiz. Elektroliz deyip mavzu koyduğum basıyız. Koydu birerlik. Elektrolizin özünü koyduysan boşlayalım içine. Eritmaları yok ki suyuklanmaları orkali. Koydu şimdi. Eritmaları yok ki suyuklanmaları orkali. Elektr toki o'tkazilganda eritmalari yoki suyuqlanmalari orqali elektr toki o'tkazilganda elektr toki o'tkazilganda elektrodlarda boradigan oksidlanish, qaytarilish reaksiyalariga elektroliz deyiladi. Endi o'quvchi suyuqlanma va eritma degan tushunchalarni farqlab borish kerak. Oldin ham bir gaplashuvdik dissotsiyalanish mavzusida. Yana bir eslatamiz, chunki qoidada aytilyaptiki, eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali deyapti elektrolitni elektr tokini o'tkazganda boradigan oksidlash qaytar reaksiyasi. Endi elektroliz ham oksidlash qaytar reaksiyasi hisoblanadi. O'sha uchun elektroliz mavzusi oksidlanish qaytarilishdan keyin o'tiladi. Sababi o'sha o'quvchi oksidlash qaytarish mavzusida oksidlovchi nima, qaytaruvchi nima, oksidlovchi elektron olib qaytarilishi, qaytaruvchi elektron berib oksidlanishi kabi tushunchalarni o'rgangandan keyin buni ham tushunish oson bo'ladi, chunki elektroliz ham oksidlanish qaytarilishdir. Ya'ni o'tgan mavzuga o'xshash joyi shu. Ya'ni bunda ham elektron oldi berdi bo'ladi. Farqi elektron oldi berdi qilish zarrachalar o'rtasida emas, o'zaro elektrod bilan bo'ladi. Elektrod ikki xil bo'ladi: katod, anod. Va elektroliz jarayonini olib boradigan idish elektrolizyor deyiladi. Yoki elektrolitik vanna deyiladi. Ana o'sha elektronni bilasiz, qaysi zarracha elektron oladi? Oksidlovchi, to'g'rimi? Oksidlash qaytar reaksiyalarda o'tgan darsni eslatadigan bo'lsak, oksidlovchi reaksiya vaqtida elektronni qaytaruvchidan oladi. Qaytaruvchi ham bu reaksiyada ishtirok etadigan bir zarracha, oksidlovchi ham reaksiyada ishtirok etuvchi zarracha. Lekin elektroliz vaqtida ham oksidlash qaytarilishi bo'ladi, faqat elektron olish va berish zarrachalar o'zaro bir-biriga emas, elektrodlarda kechadi. Ya'ni elektronni ham o'sha elektrodga beradi, elektronni ham elektroddan oladi. Ya'ni bir-biriga emas, tushunasizmi? Ikkita odam bir-biriga, masalan, odamni zarracha deb qabul qilsak, ikkita odam bir-biriga elektron bersa, u o'zaro oldi berdi. Lekin siz elektronlarni bir-biringizga bermaysiz, elektrodga berasiz. Elektrod bu elektr manbaiga ulangan, demak, ikkita tok o'tadigan sim, misol. Endi simga o'xshagan narsa, yasaladi u har xil. Masalan, grafitdan yasalishi mumkin, masalan, ko'mir elektrodlar yordamida degan masalalar bor. Shunga o'xshab, endi avvalambor suyuqlama bilan eritma tarixini olaylik, keyin elektrolizyor asbobini chizib, rasmlarini va holatini ko'rsatamiz. Suyuqlanma degan nima edi? Moddani qizdirib, suyuq holga olib kelingan. Masalan, osh tuzining suyuqlanmasi degani osh tuzini suyuqlanish haroratigacha qizdirib 800 gradus, 801 gradus deb yozilgan ayrim kitoblarda
osh tuzi 801 gradusda, 800 gradusda yaxlab aytsak, suvga o'xshagan suyuq holga keladi. Ana shu osh tuzini suyuqlanmasdan faqat osh tuzini o'zi bo'ladi. Faqat suyuq agregat holatda bo'ladi. Ana shu osh tuzi suyuqlanmasdan ham elektr toki o'tkazilganda, o'zgarmas toki o'tkazilganda, osh tuzi eritmasi o'zgarishlar bo'ladi. Osh tuzi suyuqlanmasi o'zgarishlar bo'ladi. Eritmasi degani o'sha suv borunda. Suyuqlanmada o'sha paytda yozilibdiki, suyuqlanmada mutlaqo suv bo'lmaydi. Suyuqlanmada moddaning o'zi suyuq holga olib kelingan bo'ladi, qizdirib. Suyuqlanish haroratigacha. Eritmada esa o'sha erigan moddadan tashqari nima bo'ladi? Suv ham bo'ladi. Agar suv eritma bo'lsa. Bilasiz, eritma bo'lsa erituvchi suvdan boshqa erituvchilar bo'lishi mumkin, lekin elektroliz masalalarida asosan suv ishlatiladi. Shuning uchun eritmani elektroliz bor, suyuqlanmani elektroliz bor. Bular bir-biridan farq qiladi mexanizmlari va osonrog'i suyuqlanmani elektroliz uchun biz elektrolizni o'rganishni suyuqlanma elektrolizdan boshlaymiz. Endi hozir elektrolizyor. Elektrolizyor yoki elektrolitik vanna deyiladigan qurilmani chizamiz. Buni rasmi nimalarda ham bor. Darsliklarda ham, kitoblarda ham uchratasiz. Xo'p, demak, yo'q, kation yig'iladigan deb qabul qilsak, buni katod deb qabul qilamiz. Katod. Bunisi nima bo'ladi? Anod. Katod, anod. Katod va anod birgalikda nima deyiladi? Katod plus anod barobar elektrod. Elektrod deb gapirsa, shu katod anodni ikkalasini birga nazar tutgan bo'ladi. Katod ham elektrod, anod ham elektrod. Faqat katod manfiy zaryadli elektrod, anod musbat zaryadli elektrod. Mana bu elektrolizyor. Buni ichiga modda solamiz. Modda solamiz. Natriy xlor. Natriy xlor soling. Idishda natriy xlor molekulalari bor. Natriy xlor. Katodga tortiladigan zarracha nima deydi? Kation. O'sha katodga borgani uchun ion. Ion ikki xil bo'ladi-ku. Katod plus anod elektron deyilsa, kation plus anion birgalikda nima deyiladi? Ion deyiladi. Faqat ionni musbat zaryadlisi, masalan, natriy plus bu kation, xlor plus bu anion. Ion bu musbat yoki manfiy zaryadlangan zarracha, usti plus yoki minus, u ion deyiladi u zarracha. Usti plus bo'lgan ion kation, minus bo'lgan anion. Demak, bu kation deyilgan, plus ion. Chunki plus ionlar katodga tomon harakat qilar ekan. Masalan, osh tuzi suyuqlanma va eritma holatida ionga ajralganda, bilasizlar, dissotsiatsiya mavzusidan osh tuzi natriy plus bilan nimaga ajraladi? Xlor minusga ajraladi. Natriy plus katodga tomon harakat qiladi va mana bu sim atrofida nima yig'ilar ekan? Natriy plus. A xlor minus anodga tomon yuradi. Shuning uchun anion harakat qiladigan sim nima deyiladi? Anod. Kation harakat qiladigan nima deyiladi? Katod. Dissotsiatsiya mavzusida nima aytuvdikki? Masalan, osh tuzini eritmasini tayyorlaganimizda, osh tuzini suvga solganimizda, osh tuzi ionlarga ajralib ketadi. Bilasiz, osh tuzi kuchli elektrolit. Natriy plus xlor minuslarga ajraladi. Va eritmada bilasiz, ionlar tartibsiz harakat qiladi. Ya'ni bir plus minus ionlar aralashib yotibdi. Uni qanaqa bir yo'nalishda harakat qilayotgani aniq yo'nalishi yo'q. Tartibsiz harakat. Lekin tok o'tkazganimizdan keyin eritmadan. Eritmadan tok o'tkazimiz uchun o'sha eritmaga tok manbayiga ulangan o'zgarmas elektrodlar, o'zgarmas tok manbayiga ulangan elektrodlarni tushirishimiz kerak. Mana oddiy misol eski vaqtlarda men eslayman, hozir ham balki bor, kiptirlik degan narsa bo'ladi, ruschasida u. Suvni qaynatadigan narsa. Bir uchini tokka ulaysiz, tefaldan oldin ishlatilardi u. Tokka ulaysiz, keyin unda nima metaldan yasalgan bir aylanasi bor bitta. Shuni suvga botirasiz. Keyin u tok elektr manbayidan tokni oladida nimani suvni isitadi, suvni qaynatadi, masalan. Suvni qaynatadiganda endi o'sha kiptirlikni nimasi? Kipitok so'zidan issiq suv degani o'sha qaynoq suv. O'sha suvni qaynatadigan degani o'sha. O'sha ham bitta shu misolini o'xshaydi o'sha elektrodlarga. Unda ham o'sha elektrodni o'sha metaldan yasalgan konstruksiyasi.
Çünkü yoksa oş tuzu yok ki çünkü yoksa yani elektrolitler eritmada bugün paytada hareketi bir tartıpsız bulalı plus minus iyonlar. Lekin tok ötkazganımızdan keyin eritmadan elektrolitlerini botırganımızdan keyin keyin tartıplı hareket başlanadı. Yani eritma içindeki plus iyonlar plus iyonlar katodik harap yuradı. Minus iyonlar anodik harap yuradı. Yani saf yuradı. Kudu bunu ne kadar mümkün? Bir 200 ta askar bor ochiq maydonda. Hammasi yuribdi o'zicha. Saflaring degandan keyin 200 ta askar nima qiladi? 100 tasi bir riyatga, bir riyat terlaydi, ya'ni ikkita saf bo'lib oladi. O'sha buyruq bo'lishidan avval hamma o'zicha yuribdi. Hamma qibirlab yo'q qilib yo'qqa yurib, lekin hech kim harakat aniq yo'q edi-da. Xolasa o'ngga, xolasa chap yurib o'tirdi. Bitta buyruq bo'yicha saflaring degan ikkita riyat bo'ldi deylik. Katodli riyati, anodli riyati bo'ldi, masalan. Shunga o'xshab xuddi shunaqa holat bo'ladi bu yerda. Tok o'tishdan avval hammasi betartib harakat qilib yuradi. Tok o'tishni boshlagandan keyin pluslar bir taraf, minuslar bir taraf bo'lib qoladi. Ya'ni minuslar orasiga plus kirib qolmaydi. Plus orasiga minus kirib qolmaydi. Plus yo'llar harakat qiladi, bu yoqqa yig'iladi, mana katod, bu sim tarafga. Minuslar bu. Keyin yana bir savol bor imtihonlarda, og'zaki savol. Katodning zaryadi qanday bo'ladi deydi. Ko'pchilik borki plus degan xato fikrda yuradi. Nimaga? Katodning zaryadi qanday? Zaryad degan nima kimyoda? Plus ku minus, plus yoki minus a? Katodning zaryadi qanday desa, o'ylaring, bunaqa o'ylaringda. Katodga kation tortiladi. Kation plus edi, demak u ham plus edi. Mana bu qo'pol mantiq, nimaga? Chunki plus simga qachon plus bo'lgan ekan? Bilasizmi kimyo fizika qonuni? Zaryadlar qarama-qarshi bo'lsa, bir-biriga tortiladi. Ya'ni plus minusni tortadi o'ziga. Minus plusni tortadi. Plusdan plus qochadi, minusdan minus qochadi. Zaryadlar o'xshash bo'lsa, bir-biriga tortiladi. Ximiyada ham natriy plus xlor minus bilan birlashadi-da. Natriy plus kaliy plus bilan birlashmaydi yoki xlor minus xlor bilan birlashmaydi misol. Shuning uchun zaryadlar qarama-qarshi. Demak, kation boradigan elektrodni nima deydi? Katodmi? Katodga kation keladimi? Katod plus iyonmi? Plus iyon keladigan sim qanaqa bo'lishi kerak? Minus bo'lsa, shuning uchun katod zaryadi manfiy. Anod esa anodga nima keladi? Anion. Anion manfiy zaryadli iyonmi? Manfiy zaryadli iyon musbat simga keladi. Chunki bu tortadi uni. Mana bu anod musbat sim minus zarrachalar o'z atrofiga yig'adi. Mana bu manfiy elektrod katod. U deylik musbat zarrachalarni o'ziga yig'adi va ikki taraf bo'lib qoladi. Ana endi suyuqlanma elektrolizi haqida gapiradigan bo'lsak, bilasiz, asos kislota va tuzlarni eritmasini hosil qilish mumkin. Oksidlarni eritmasini hosil qilib bo'lmaydi, chunki oksidlar agar asosli oksid bo'lsa, eritma hosil qilish uchun suvga solsangiz asosga aylanadi. Kislotali oksid bo'lsa, suv bilan kislotaga aylanadi va asos yoki kislota eritmasiga aylanib ketadi. Indifferent oksidlar va amfotrof oksidlar suv bilan reaksiyaga kirishmaydi. Va ularni eritmasini tayyorlab bo'lmaydi. Shunday ekan, asos, kislota va tuz eritmalarini elektroliz haqida gap ketadi va eritmadan oldin suyuqlamani boshlaymiz dedik. Shunga mos, demak, asos, kislota, tuz suyuqlanmalarini elektroliz haqida gaplashamiz. Oksidlarni suyuqlanmasi haqida gaplashsak bo'ladi. Chunki oksidlar suyuqlanma holatida tarkibida suv bo'lmaydi, oksidlar suyuqlanma holida tokni o'tkazishi mumkin. Endi mana bu elektroliz qoidasini bitta qaytaylik, oksidlarning suyuqlanmasini elektrolizni ko'rishdan avval katodda qaysi jarayon yuz beradi degan savollar bor-da. Katodda qaysi jarayon yuz beradi? Anodda qaysi jarayon yuz beradi? Hozir aytdik elektroliz bu elektrolitni suyuqlanma yoki eritmasini elektr toki o'tganida bo'ladigan oksid qaytar reaksiyasi dedik. Katodga plus zaryadli zarracha keladi. Plusni ma'nosi nima? Plusni ma'nosi elektron nima qilgan? Bergan. Aytdimki, elektron bergan bo'lsa, bergan elektronni qaytib elektroddan oladi. Elektron olgan bo'lsa, uni elektronga qaytaradi. Ya'ni elektron oldi, berdi. O'zaro emas, zarracha nima? Elektrodda kechadi. Masalan, natriy plusni ma'nosi bitta elektron bergan, to'g'rimi? O'sha bitta elektronni qaytib oladi bu. Qayerdan oladi bu? Katoddan oladi bu. Va natriy plus bitta elektron olsa nimaga aylanadi? Natriy nolga aylanadi. Natriy ion, natriy atomga aylanadi. Demak, natriy plus bu yerda nima qilyapti? Oksidlovchilik qilyapti. Demak, katodda oksidlovchi nima qilar ekan? Katodda oksidlovchi nima qiladi? Qaytariladi. Chunki oksidlovchi, bilasiz, o'tgan darsda qaytarilishga uchraydi. Katodda elektronni yo'qotgan ion bo'lib,
o'sha yo'qotgan elektronni qaytib katoddan oladi va demak atomga aylanadi, natriy atomga aylanadi. Katodda oksid o'chi qaytariladi. Anodachi, xlor minusni ma'nosimi? Bitta elektron olgan. O'sha olgan elektronni bu qaytib beradi, xlor atomga aylanadi. Shunga o'xshagan ikkita xlor atomi paydo bo'lganda bir-biri bilan birlashadi, nima aylanadi? Xlor ikkiga aylanadi. Demak, natriy xlor bu indeksi natriy xlordan katodda nima chiqarkan? Natriy xlor suyuqlamasi natriy chiqadi, katodda katod turib turibdi. Anodda qaysi gaz chiqadi? Xlor gaz chiqadi. Endi xlor nima qildi bu desangiz, mana xlor minus bu ma'nosi nima? Bitta olgan edimi? Olganini berdi-ku. Bu nima masalan bajardi bu? Qaytaruvchi. Qaytaruvchi. Anodda qaytaruvchi nima qilarkan desa, anodda qaytaruvchi oksidlanadi. Shunday qilib bundan xulosa shundayki, katodda nima bo'larkan? Qaytarilish bo'larkan. Anodda nima bo'larkan? Oksidlanish. Oksidlanishga qaytaruvchi uchraydi. Bu narsa. Endi katoddaga borgan, katodga borgan zarracha, ya'ni kation oksidlovchilik qilsa, katodni o'zi qaysi vazifani bajaradi? Katod qaytaruvchilik qiladi. Nimaga? Chunki mana bu oksidlovchilik qilib elektron olyapti-ku, natriy plus, ma'nosi yo'qotgan elektronni katoddan oldi. O elektronni katoddan oldi. Unga katod berdi. Demak, bergan qaytaruvchi bo'ladimi? Demak, katod qaytaruvchilik qiladi. Katodga borgan zarracha kation oksidlovchilik qiladi. Anod nima qiladi? Anod katod teskarisini qiladi. Demak, mana bu anodga borgan ion olgan elektronni qaytib berdi, qaytaruvchilik qildi. Qaytaruvchilik qildi degani elektronni anodga berdi degani. Demak, anodning elektroni nima qildi? Oldi. Olsa nima bo'ladi anod? Shuning uchun kitoblarda yozadiki, anod oksidlovchi, katod qaytaruvchi bo'ladi. Katodda qaytarilish sodir bo'ladi. Anodda oksidlanish sodir bo'ladi. Demak, oksidlanish va qaytarilish bilan boradigan reaksiya nima bo'ladi? Oksidlanish qaytarilish degan. Shuning uchun ham elektrolis ham oksidlanish qaytarilish. Faqat o'sha elektronni oldi berdisi, demak, zarrachalar bir-biriga o'zaro emas, elektrodlar bilan muammoni elektrodlar bilan hal qilishadi. Vaqtida natriy bilan xlor hosil bo'lgan vaqtida natriy elektronni xlorga beruvdi. Xlor elektronni natriydan oluvdi. Endi natriy yo'qotgan elektronni men kimdan olaman desa agar, xlor sen oluvdingki menga ber desa agar, bu jarayon bo'lgan vaqtda xlor aytadiki, "Mendan olmaysan" deydi, "Uni elektroddan olasan" deydi. Ya'ni siz kimgadir bir narsa berasiz-u, lekin uni qaytib o'zidan olmaysiz. Yani masalan, qaytaruvchi elektron oksidlovchiga beradi. Keyin eritmadagi suyuqlanma bo'lgan paytda elektr toki o'tganda elektron olgan elektronni qaytib elektrodga qaytaradi. Elektron berganini elektroddan qaytib oladi. Ana o'sha berish va olish elektrodlarda kechadi. Mana shu mexanizmni tushunish kerak. Keyin oson bo'ladi. Ana endi pastda sarlavh qo'yamiz. Oksidlar suyuqlanmasining elektrolizi deb. Oksidlar suyuqlanmasining elektrolizi. Oksidlar suyuqlanmasining elektrolizi. Oksidlar suyuqlanmasining elektrolizi. Birorta oksidni suyuqlanmasi elektrolizini ko'rib chiqamiz. Masalan, eng ko'p tushadigan masalan nima? Alyuminiy oksidi. Alyuminiy oksidi suyuqlanma vaqtida ionga ajralsa, alyuminiy 3 plus bilan O 2 minus ajraladi va tenglashtirish uchun buni oldiga 2 qo'yamiz. Buni oldiga nima qo'yamiz? 3 qo'yamiz. Endi bilasiz, mana bu yoqda hozir gaplashdik elektrodlar haqida, katod manfiy, anod musbat. Demak, tokka ulangan vaqtida mana bu elektrodlar eritmaga botib, suyuqlanmaga bosib turgan vaqtda bo'ladi. Tok o'tishni boshlagandan keyin suyuqlanmadan. Demak, alyuminiy kationi bu yoqqa qarab yuradi, ya'ni katodga qarab, alyuminiy 3 plus bu yoq busim atrofida yig'iladi. Deylik, O2 minus
anion demek anodga ham beriladi. Endi yuqorida aytganimizda katodga kelgan zarracha katodga qaysi zarracha keladi? Kation keladi. Kationning zarrasi qanday bo'ladi? Plus bo'ladi. Plus ma'nosi nima? Elektron nima degan? Bergan. U berganini nima qilish uchun keladi? Elektronni bergan zarracha olish uchun keladi simga. Elektron olgani, olganini berish uchun keladi simga. Demak, aluminiy 3 plus ma'nosi 3 elektron nima qilgan? Bergan. U 0 ga aylanishi uchun nima qilish kerak u? Bergan uchun 3 tani bor-ku, qaytib olish kerak. Olsa nima bo'ladi? Plus bo'ladi. Plus elektron oldi, nimaga aylandi bu? Bu oksidlovchini qildi bu. Oksidlovchi nimaga? Oksidlovchi qaytarilish uchun uchradi. Qaytarilish. A kislorod nima gap? Mana O 2100 holatda keldi. O 2100 ning ma'nosi nima? Qarang. Ikkita olgan degan. Ustida bir yuzsiz olgan. U olganini nima qilish kerak u? 0 ga aylanish uchun. Qaytib berish kerak. Demak, u ikkita beradi. Minus ikkita elektron. Bersa nima bo'ladi u? Qaytaruvchi bo'ladi va oksidlanishga uchraydi. Shuning uchun ham dedik, anodda oksidlanish bo'ladi. Katodda qaytarilish bo'ladi. Qaytarilish. Endi O 2100 ma'nosi har birta O atomi ikkita elektron olgan, o'sha ikkita olganini qaytarib beradi va O atomga aylanadi. Bilasiz, tabiatda kislorod atomi barqaror emas. O'ziga o'xshagan yana bitta kislorod atomida nimaga aylanar ekan? O plus O O 2 aylanadi. Shunday qilib, alyuminiy oksidini suyuqlanmasini elektrolizidan elektr suyuqlanma. Katodda nima chiqdi oxirgi mahsulotdan? Katodda alyuminiy metali chiqdi. Anodda O2 degan gaz chiqdi. Demak, alyuminiy oksidi suyuqlanmasdan katodda K qo'yaman, anodni bo'shatib qo'yaman. Endi reaksiya tenglashtiramiz. Buni elektron balansini tenglashtirsam bo'ladi. Mana alyuminiy plus 3 dan alyuminiy nimaga o'tyapti? 0 ga. Kislorodda 0 ga. Demak, plus 2 dan alyuminiy deymiz. O'tgan dars elektron balansini qarang. Alyuminiy plus 3 dan nechtasi? Ikkitasi. Alyuminiy nimaga o'tyapti? 0 ga. Tenglashtiramiz endi. Oldiga qo'yamiz o'zida bo'lmasa. Kim bular biladi? Chap taraf plus 6, bu yoq 0. Plus 6 elektron oldi. Oksidlovchi bo'ldi. O 3 tasi 2 minusdan 2 minus 2 dan misol. O 2 nimaga aylangan? 0 ga. Endi bu 3 talik, bu 2 talik. Uni tenglashtirib nima qilamiz? 3 bilan 2 ni nima qilib tenglashtiradi? Buni oldiga 2 qo'y, buni oldiga 3 qo'y. O'shanda har birta O 2 minus, lekin 3 kali 2 6 ta O bor bundan. 6 kali 2 minus, minus 12. 3 kali 2 6, 6 kali 0. Minus 12 dan 0 o'tish degani 12 ta olganini qaytarib berish degani. Minus 12 ta elektron istirilgan. Bu qaytaruvchi bo'ldi. Endi oksidlovchi olgan elektron nechta? 6 ta. Qaytaruvchi bergan nechta? 2 ta. 6 12 bu qisqarib nima bo'ladi? 1 bilan 2 ga, 2 bilan 1. Endi ma'noni qarang. 2 qo'yilyapti, 2 ga ko'paytirib. Alyuminiy 0 ga oldiga. Nech qo'yamiz? 4. 2 qo'yilyapti, alyuminiy 1 3 ni oldiga. Qo'ydik. 1 qo'yilyapti, 3 ga ko'paytirib, O2 ni 0 ga oldiga. Haqiqatan 2 kali 3 oldi, 3 kali 2 oldi mana. Alyuminiy oksidi suyuqlanmasini boshdan oxir hamma jarayonlar. Nima bo'lar ekan tasavvur qilamiz. Alyuminiy oksidni shuna idishga solamiz. Avval suyuq holga olib kelamiz uni. Suyuq holga olib kelish nima qilish kerak? Qattiq moddani suyuq holga olib kelish uchun suyuqlanish haroratiga qadar qizdirish kerak. Keyin bir vaqt alyuminiy oksid suyuq holga keladi. Xuddi suvga o'xshab oquvchan suyuq holga keladi. Keyin uni elektrolizator apparatiga solamiz. Elektr manbayiga ulaymiz. Elektrodlar bosib turibdi unga. Tok o'tishni boshlaydi. Alyuminiy oksidi alyuminiy kationi va kislorod anioniga ajralib turgan holatda alyuminiy kationi katodga qarab yurdi. Kislorod anioni anodga qarab yurdi. Kation elektron bergani uchun bergan elektronlar qaytib oldi katoddan alyuminiy metaliga keldi, holiga keldi. O2- esa olgan elektronlarni qaytarib berdi. Nimaga berdi? Anodga berdi. O atomiga aylandi. Endi bu jarayon uzluksiz kechadi-ku. Shundan bitta O atom chiqadi, izdan yana O chiqadi. Zarrachalar tartib bilan bo'laveradi mana, mana bitta zarracha boradi, izdan yana keladi. Shundan men O'ga aylandim, orqamda yana bitta O'ga aylandim. Ikkala shartni qo'yib O2 aylanadi. Chunki O holatda atomar kislorod barqaror emas-ku, o'ziga o'xshagan shartda bitta kislorod topishga intiladimi? Idishda keyingi O padojni ikkalasi birlashib O2 aylanadi. Shunday qilib, katodda alyuminiy kationi alyuminiy metalga aylandi.
anodda kislorod gazi paydo bo'ladi. Va alyuminiy oksid elektroliz tenglamasi suyuqlamasini katodda alyuminiy anodda kislorod. Tenglashtirish kerak bo'lsa, ko'z bilan tenglashtirib bo'lardi buni. Chunki birdaniga shuna qaraman, buni oldi 2 qo'yamiz, keyin 4 bo'ladi. Qilsa bo'ladi, lekin buni qonun qoidasidan mana elektron balansini bilasiz o'tgan darsdan. Tenglashtir. Demak, xulosa shundayki, oksidlar suyuqlanmasi elektroliz qilinganda katodda metal hosil bo'ladi. O'sha oksiddagi metal agar metal mas bo'lsa, metal masning o'zi, masalan, SO2 bo'lsa, masalan, SO2 ham oksid, oltin gurt oksidi deydi. Agar SO2 ni suyuqlamasak aytsak, katodda oltin gurt, anodda kislorod paydo bo'ladi. Xullas, oksidlar suyuqlanmasi elektrolizidan katodda metal yoki metal mas hosil bo'ladi. Anodda kislorod gaz hosil bo'ladi. Shu qoida doimiy. Endi pastdan qoida bering. Oksidlar suyuqlanmasi elektrolizida oksidlar suyuqlanmasi elektrolizida katodda metal yoki metal mas anodda O2 gazi hosil bo'ladi. Nimaga metal yoki metal mas dedim? Agar oksid metalning oksidi bo'lsa, masalan, alyuminiy oksidga o'xshagan. Katodda metal bilan kislorod. Agar oksid metal mas oksidi bo'lsa, hozir aytganimda SO2 bo'lsa yoki SO3 bo'lsa, unda metal mas bilan kislorod. Xullas, anod har doim aniq. Oksid o'zi element va kislorodan iborat birikma, to'g'rimi? Shuning uchun ma'lum bir element va kislorod bo'ladi oksid tarkibida. O'sha oksiddagi kislorod elementi kislorod gaziga aylanadi anodda. O'sha element agar metal bo'lsa, katodda metal olamiz, metal bo'lsa metal olamiz. Juda oson. Oksidlarning suyuqlanmasi elektrolizi eng osoni o'zi. Suyuqlanmalar ichidan ham. Va mana bitta misol, alyuminiy oksidning suyuqlanmasi elektrolizi bo'ladigan jarayonlar, avval ionlar elektrodga qarab boradi, keyin katodga borgan kation bergan elektronlarini olib metal holigacha qaytariladi. Anion borib anodga olgan elektronlarni berib qaytaruvchi vositasini bajarib oksidlanadi va bu jarayon natijasida katodda mahsulot chiqadi. Bu oksidlar suyuqlanmasa edi, buni keyin agar ulgurmagan bo'lsangiz, keyin videoda yozib olasizlar. Mana shu turishi oksidlar suyuqlanmasa elektrolizi. Endi ikkinchisi, oksiddan keyin nima keladi? Tartib bo'yicha asos keladi. Endi pastdan sarlavha asoslar suyuqlanmasining elektrolizi. Asoslar suyuqlanmasining elektrolizi. Asoslar suyuqlanmasining elektrolizi. Endi asos bilasiz, metal va OH guruhidan iborat. Ionga ajralganda ham metal va OH ga ajraladi. Klassik tushadigan, eng ko'p tushadigan asos bu natriy OH. Natriy OH'ni deylik, nima qilib qo'yamiz? Demak, elektrolizor apparatiga natriy OH suyuqlanmasi solingan deb qabul qilamiz. Va suyuqlanma natriy plus bilan OH minusga aylanadi elektrolit. Xo'p, bu taraf katod minus anod zaryad plus. Demak, natriy plus qaysi atrofda yig'iladi? Katodga. Demak, natriy pluslar bu yoqda. OH minuslar bu yoqda yig'iladi. Endi natriy plus, buni ma'nosi nima? Bitta elektron olgan bu. Bergan o'sha bittani qaytib ol va natriy OH'dan katodga nima chiqarkan? Mana katod tarafdagi mahsulot natriy metali. OH minusdan nima gap? OH minus. Shuna qoida bor, 9 bir fotosintezdan bor, har 4 ta OH birlashib 2 ta suv bilan 2 ta suv chiqaradi. Nimaga har 4 ta OH? 4 ta OH'da 4 ta H bo'ladi va 2 mol suvda 4 ta H bo'ladi va 2 ta suv chiqadi. Endi suv bilan molekulalar oksidlanish yig'isi 0, kislorod ham 0. Oddiy moddalarniki nol, murakkab moddalarning oksidlanish yig'indisi nol. Endi
çap taraf, strelkadan çap taraf neçte minus? 4'te minus ha? Ön tarafçı, zaten 0. 4 minustan 0 geçişmedi gene, matematikada. Sonlar okuda, 4 minustan 3 ön yürüyüşte gene. 4 minustan 0 geçişte ön yürüyüş, 4'te oldun yürüyüş. Oldun yürüyüşte kaytar ucu bir adı, kaytar ucu bir adı elektron, minus 4 elektron. Demek, burası oksit dolu kaytar ucu ucuna geldi, burası kaytar ucu, oksit ucuna. Xulosa qilib, natriy OH suyuqlanmasidan katodni boshqarkan, natriy metalli anodda esa suv bilan kislorodni tenglashtiramiz. Natriy OH endi reaksiya tenglamasi o'zganda elektroz bo'luvchi moddani olasiz, natriy OH. Strelkan ustiga elektr, ya'ni elektroz bo'lganini, keyin tayyorga mayli suyuqlanmami, eritmami. Shuni ham yozib qo'yish kerak. Agar suyuqligini ham bilsa bo'ladi, suyuqlanmaligini. Suv bo'lsa eritmagan yana. Demak, keyin strelkadan o'ngda bu qaraysiz, katodda nima chiqdi? Natriy. Tayga K+ katodda chiqqan mahsulot plus anodda chiqqan modda lar deb gapiradi, ikkita modda chiqdi. Anodda nima? Suvni kislorod chiqardi. Tenglashtirish uchun OH tenglashtirish uchun 4 qo'ydik-ku. Bu yerda matrashni 4 qo'ysak, suvni oldiga 2 qo'yamiz, natriyni oldiga 4 qo'yamiz. Demak, asoslar suyuqlanmasi elektrolizdan mexanizm xuddi shunday. Asos avval ionga ajriladi. Metal plus OH minus, metal pluslar katodga borib, bergan elektronni olib, erkin metal holigacha qaytariladi. OH minus elektron olgan zarracha har to'rttasi birlashib 4 elektronni qaytarib, ikkita suv bitta kislorodga aylanadi. Shunday qilib natriy OH suyuqlanmasi elektrolizdan nimalar chiqarkan? Natriy metalli, suv va kislorod. Keyin qoida paydo bo'ladiki, asoslar suyuqlanmasi elektroliz qilinganda katodda metal anodda suv kislorod chiqadi degan xulosa bo'ladi. Bu yerda metal rolini natriy bajaryapti. Agar bu kaliy OH bo'lsa, nima farqi bor? Natriy joyiga kaliy qo'yasiz. Kalsiy bo'lsa, kalsiy bo'ladi. Kalsiy 2 plus kalsiy chiqadi. Shuning uchun qoida beramiz pastdan. Asoslar suyuqlanmasi elektrolizida katodda metal, katodda metal, katodda metal, anodda H2O plus O2O bo'ladi. Katodda metal, anodda suv va kislorod hosil bo'ladi. Demak, ko'ryapsizki, modda elektroliz bo'lishi uchun birinchi nimaga ajralish kerak? Ionga. Avval ionga ajralyapti, keyin ionlari tok ulangandan keyin boryapti elektrodlarga. Agar modda ionga ajralmasa, bironta jarayon bo'lmaydi, chunki ish birinchi ionga ajralishdan boshlanyapti. Shuning uchun modda tok o'tkazishi uchun ionga ajralish kerak. Ionga ajralgan modda tok o'tkazadi, bilasizmi? Chunki elektr tokini ion tashiydi. Modda ionga ham ajralmasa, tok ham o'tkazmaydi. Elektrolizga uchrab mahsulot chiqarmaydi. Shuning uchun elektrolizga uchraydiganlar bular elektrolit deyiladi. Shuning uchun elektrolit, bilasizmi nima? Tok elektr tokini o'tkazadigan moddalar. Endi asosdan keyin nima keldi? Kislota. Buni o'zimiz harakatimizni bitta misol qilsin-da, haftaringizga. Keyin kislota suyuqlanmasining elektrolizi deb sarlab qo'yamiz. Uchinchisi kislota suyuqlanmasining elektrolizi. Kislota suyuqlanmasining elektrolizi. Endi kislotadan ikkita kislotadan misol bajarib beraman, chunki kislotalar bo'ladi kislorodsiz va kislorodli. Bitta kislorodsizda, bitta kislorodlisida mashq ko'ramiz. Kislorodsizidan eng ko'p tushadigan, masalan, ko'p tushadigan kislota bu xlorid kislota. Kislorodlilar ichidan nitrat, sulfatlardan ko'p tushadi. Sulfat kislota ko'proq tushadi. Shuning uchun kerak kislotalardan ikkitasini ko'ramiz. Kislorodsiz HClorda, xlorid kislotada va kislorodli kislotada alohida ko'rib chiqamiz. Elektroliz yo'lini deylik, shaklini o'lchamasak bo'ladi. Mana bu yoqdagi elektroliz bo'layotgan moddani o'lchasak bo'ladi ichidan. Kislota bilasiz, vodorod kationlari va kislota qoldiq anionlaridan iborat. HClor, xlorid kislota ionga ajralganda suyuqlanmasa nimalar chiqarish mumkin? Kislota dissotsiatsiya bo'lsa, kislota ionga ajralganda nimalar chiqarish haqida gaplashuvdik. H+ xlor minus. H+ bu yoqda yig'iladi, xlor minus bu yoqda yig'iladi. Endi H+ning ma'nosi nima degani? Bitta elektron bergan. O'sha berganini qaytib 0 ga kelish uchun olish kerak mana. Bitta oldi. Endi bilasizlar, vodorod atomi ham xuddi kislorodga o'xshab tabiatda bor qolmaydimi? Yo'q.
özgü oksijen, mesela tabiattaki vodorod H görürsün mü? H2 görürsün bilen. H2. Vodorod gaz H2. Ne böyle? Bir de vodorod atomu özgü oksijen vodorod topu şartlı birleşme H2'ye gelendi. Bir yolda vodorod atom payda bilen H+'dan. İkincisini kutu ötürendi payda olsun, ulan birleşme H2'ye gelendi. Demek katodda kiseden arama çıkarken, vodorod gazı, anot gibi, klor minüsünün anosu, bitti elektronu bak ya. Oğan, öşanı beyradın, birisi minüs, minüs bitti elektronu sıralıkta, klor ne olgaya gelendi? Tabiatta hem klor atomu var mı? Topuş kıyına, özgü olsun hem de klorun topandı mı? Klor ki gelendi. Şunda klor yapıp bana, okul gibi mahsulatlar, duman okul koyayım ben. Elektronunuz bölüşü modda yazasız, aşı klor. Sıralıkta elektronu değilsiniz. Katodda çıkan modda ne bakılırsın? Ne bakılırsın? O kadar ne çıktı var mı katodda? Vadalo çıktı mı? Anodda ne çıktı? Klor mu? Böyle. Tengah sözü bakılırsın oldu ya. İki koyalım. Bunu elektron balansını tengahsızdan böyle. Elektron balansını bilirsinler. Bunu kıp başkıldık. Üçün buraya yana kayıtıp H plus 1'dan 0 göt yaptı. Klor minus 1'dan 0 göt yaptı kılıp elektron balansı sen barışına tengahsızlar. Lekin eğer közme tengahsızır mısın? Vakta yutuş baksadı da buradan gel. Toy kitap kapsın. Demek klorid kislota suyuqlanması elektrolizdan katodda vodorod gazi, anodda xlor gazi chiqdi. Endi bir kislorod kislota ko'raylik. Sulfat kislota. Mana bu joyda. Masalan, ko'rarkan, musul o'chirmasdan mayli. H2SO4 yonga ajralganda, to'liq yonga ajralganda nimalar chiqadi? H+ bilan SO4 2 minus. Bu blok harap yoradınız, blok harap da kavurmasız. H+'nin blok yığasız, SO4 2 minus ile blok yığladı. H+'nin marosuna da gelen elektron, bitti yok otken mi? Yok otken ne oladı? Katoddan. Katod, minus bula. Anot, plus bula. Üstü göz bitirmem ben kazanmıyorum. H+, yok otken elektronu olup, oksit dolçu bölüp kaytarladı ve erkin vadalık atom geçe kaytarladı. Vodorod atomu özgürsün vodorodla birleşmeye gelmedi. Vodorod molekülası gelmedi. Xullas, yana barbunuma çıktı. Hoq kislota kislorodli bo'lsin. Hoq kislorodsiz bo'lsin, bari katoddan chiqarkan. Vodorod gaz bo'lsin bular. Anodda nima gap? SO4. SO4 2 minus. SO3 bilan O2 ga aylanadi. Tenglashtirish kerak. Kislorod bu yerda 5 ta yo'q 4 ta. Bunu oldu 2, bunu oldu 2 koysak SO4 8 de böldü, olsun tamamen 8 tamamen. SO4 2 minus SO3 bile O2'ye eğlendi. SO3 0, bu 0. Ön tarafımız 0 zaryadı. Çap tarafımız şey. Minus 4. Minus 4'ten 0 geçti gene, çaptan 0 geçti gene. Kaydar uçu. 1'di, 4 elektron. Hop. Kulas, sulfat kisededen, sulfat kisededeki, sulfat anionundan, anotta ne kadar fosur böldü? SO3 mu O2? Demek katoddaki mahsulotu var, anoddaki mahsulotu var. Elektronuz bölüyorken mod yazıladı. Sulfat kislota. Elektr deyiladı. Katodda vodorod gazı. Anodda SO3 mu O2? SO3 mu gazı mı? Xullas, qoidani aytish mumkinki, kislota suyuqlanması elektroliz qilinganda katodda vodorod, anodda kislorodsiz kislota qoldig'i bo'lsa, undan o'sha kislorodsiz kislota qoldig'ining mahsuloti, masalan, xlor minusdan xlor gazi, fitor minusdan fitor gazi, brom minusdan brom 2 hosil bo'ladi. Agar kislota qoldig'i kislorodli bo'lsa, unda shu kislota qoldig'i tarkibidagi markaziy atom nechi valentli bo'lsa, o'sha valentli oksidi va kislorod chiqadi. Masalan, SO4 2 minusdan SO3 bilan O2 chiqishini qayerdan bildik? Ertaga biz imtihonda kirganda shunaqa savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Boshqa bir kislota tushsa-chi, nitrat kislota tushsa, unda nitrat aniondan nimalar chiqadi, qayerdan bilamiz? Yo'lni bir aytdim hozir. Sulfat kislotada yoki sulfat anionida oltin gurt necha valentli? 6. Tashkilotda 6. Oltin gurt 6 valentli bo'lgani uchun 6 oksidi oltin gurtda va kislorod. Agar bu sulfat kislota emas, sulfit kislota bo'lganda edi. H2SO3 bo'lganda. H2SO3 da oltin gurt 4 valentli. Demak, uni 4 oksidi SO2 va kislorod chiqadi. Demak, mana bunday jadval qilib bersam bo'ladi sizlarga. 4-5 tasi mana. NO3 minusdan N2O5 bilan O2 SO4 2 minusdan nima? SO3 bilan O2.
SO3 2 minusdan, yani sulfitanyondan. SO2 bilan O2. SO3 2 minusdan, karbonatanyondan. SO2 bilan O2. Endi hammasi o'sha mantiq bo'lib turibdi, qarang. Mana bu nitroksidni qoldiq, nitratni qoldiqmi? Nitroksidda azotning oksid darajasi necha? +5 mi? +5 bo'lsa +5 oksid darajasiga oksid bo'lsa bo'libdi. Sulfoksidida oltin guruh oksid darajasi +6 mi? +6'daki oksidi, yani valentliği o'sha, mesela ne çıkıyorsa ona, ben bunda 6 grupta 6 valentli mi? 6 oksidi. Bunda 4 mu 4 oksidi. Karbonat oksidi de, bana H2SO3'de, uglerot ne çıkıyor valentli değilse bana, yürü bu arada valentli topuşuna. 3 kere 2, 6. O yüzden 2 kere 1 veremez. 2 kere 1, 2, 4 böldü mü? Demek karbonat oksidi de, uglerot 4 valentli. Karbonat anında uglerot 4 valentli. Demek kaç oksidi çıkardı? 4 oksidi çıkardı. Demek kislota kaldığı, kislotli bölse, o'sha kislorodli kislota qoldig'ida o'sha markaziy atom necha valentli bo'lsa, o'sha necha valentli oksid chiqadi. Pastga yozing, qoida beraylik. Kislotalar suyuqlanmasi elektrolizida kislotalar suyuqlanmasi elektrolizida katodda H2 katodda H2, ya'ni vodorod gazi anodda kislota qoldig'ining mahsuloti hosil bo'ladi. Qisqartirib aytdik. Anodda kislota qoldig'ining mahsuloti hosil bo'ladi. Kislota qoldig'ining mahsuloti qanaqa bo'ladi? Vaqtida gaplashdim men. Kislorodsiz bo'lsa, o'sha kislorod kislota qoldig'ining mahsuloti, kislorodli bo'lsa, mana nimalar bo'lishi haqida gaplashdik. Ya'ni oddiygina qilib, kislota qoldig'ining mahsuloti chiqadi desiz bo'ldi. Chunki bu yoqda tushuntirdik. Nima bo'lsin? Qoida qilib yozaramizsak, ancha katta ko'p vaqtni oladigan qoida bo'ladi. Endi tuzlar. Tuzlar suyuqlanmasining elektrolizi. 4-chi kategoriya tuzlar suyuqlanmasining elektrolizi. Tuzlar suyuqlanmasining elektrolizi. Endi tuzdan mana natriy xlor elektrolizni o'chirmay turibman. Ya'ni tuzlar suyuqlanmasini tushuntiraman deb. Yozilganidan shunday ketaman qayta. Boshida shundan gaplashdik-da bir. Tuz deganda o'quvchi ko'z oldiga birinchi oshxonadagi tuz keladi, o'sha tuz, oq tuzlardan. Va masallardan ko'p o'sh tuzdan savol tushadi. Shuning uchun o'sh tuzni tushuntirganimiz qulayroq qaray. Natriy xlor ion gazlari natriy plus bilan xlor minusga. Natriy plus boradi katodga, kation bo'lgan uchun yig'ildi shu atrofda. Xlor minus bu yoqqa yig'ildi. Har bir natriy plus, har bir natriy plus. Natriy plus ma'nosi nima edi? Bitta elektron yo'qotgan edi. Yo'qotgan elektronni oladi, natriyni olib aylanadi. Shunday qilib, natriy xlor suyuqlanmasidan katodda nima chiqadi? Natriy metalli. Anoddagi xlor minusni chiqishi kislotadagi xlor minusdan farq qilmaydi, qarang. Xlor minusdan nima chiqqan? Xlor 0. Ikkita xlor 0 birlashmaga aylangan xlor 2, ko'rasizmi? Chunki tuzni ham ikkinchi qismi kislota qoldig'i, to'g'rimi? Kislota ham ikkinchi qismi kislota qoldig'i, vodoroddan tashqarisi. Demak, bu yoqda kislotadan farq qilmas ekanda. Demak, natriy xlordagi xlor minus anod qismi atrofida yig'ilib, xlor minusni ma'nosi elektronni nima qilgan edi? Bitta olgan edi, olganini qaytarib beradi. Har bitta xlor minus zarrachasi xlor 0 ga aylanadi, atomiga aylanadi. Bilasiz, xlor 0 atom ham tabiatda mavjud emas. Darrov o'zi o'sha ikkinchi xlor emas, xlor 2 ga aylanadi. Shunday qilib natriy xlor suyuqlanmasidan katodda natriy metalli chiqdi, anodda nima chiqdi? Xlor gazi chiqdi. Demak, endi buni birlashtirib, mana natriy xlor deymiz, strelka deymiz, elektr. Katodda nima chiqdi? Natriy, anodda nima chiqdi? Xlor. Buni katod, buni anod deymiz. Tenglashtirib shuni oldiga 2 qo'yamiz, oldiga 2 qo'yamiz. Xulosa shunday bo'ladi. Tuzlar suyuqlanmasi elektroliz qilinganda katodda metal, anodda kislota qoldig'i mahsul chiqadi. Kislota qoldig'i agar kislorodsiz bo'lsa xlor o'xshagan, xlor minus bo'lsa, xlor gazi, brom minus bo'lsa, brom moddasi. Agar kislorodli bo'lsa, mana bu joydan farq qilmaydi. Masalan, natriy nitratni suyuqlanmasi elektroliz qilsa nimalar chiqadi desak, natriy nitratdan katodda natriy chiqadi. Anodda nitrat ioni bor-ku? Nitrat ionidan nima chiqadi doim? Azob ishlatishda kislorod. Demak, natriy nitratni suyuqlanmasdan nimalar chiqadi desa, javobi katodda natriy, anodda 2+5+2. Agar natriy sulfat desa-chi? Katodda natriy, bu yoq sulfati bor-ku, sulfati. Kislotadan farq qilmaydi. Sulfat anioni xoh kislota tarkibida bo'lsin, xoh asos tarkibida bo'lsin, baribir sulfat anioni qayerga boradi? Anodning atrofiga boradimi? Keyin unda bo'ladigan jarayon bir xil bu yoqda.
yani sulfat anyonu, barbur sulfat kislotasidan SO3 bilan O2 chiqadi. Natriy sulfatidan ham o'sha narsa chiqadi. SO3 bilan O2 chiqadi. Demak, mana bu tuzning kislorodsiz kislota qoldig'idan hosil bo'lgan misoli bu. Natriy xlorid bu natriy metalining kislorodsiz kislota qoldig'i bo'lgan xlor minus bilan hosil bo'lgan tuz hisoblanadi. Undan bitta misol. Endi kislorodli kislotasidan misol aytdim og'zaki. Masalan, natriy sulfatni, natriy nitratni elektrolizni qilib berdim. Ya bu yozib olasizda, keyin qoidalarni beraylik. Masalan, tuzlar suyuqlanmasi elektrolizida katodda metal tuzlar suyuqlanmasining elektrolizida katodda metal anodda esa xuddi kislotada bo'lgani kabi anodda esa xuddi kislotada bo'lgani kabi anodda esa xuddi kislotada bo'lgani kabi jarayonlar kuzatilib kislotada bo'lgani kabi jarayonlar kuzatilib jarayonlar kuzatilib kislota qoldig'ining mahsuloti hosil bo'ladi. Endi bilasizlar, kislota qoldig'i kislorodli bo'lishi mumkin, kislorodsiz bo'lishi mumkin. Agar kislorodsiz bo'lsa juda ham oson. Agar kislorodsiz bo'lsa xlor minusdan xlor 2, brom minusdan brom 2, yod minusdan yod 2. Agar kislorodli bo'lsa, u ham gaplashdik. Kislota qoldig'i agar kislorodli bo'lsa, o'sha kislota qoldig'idagi markaziy atom necha valentli bo'lsa, o'shancha valentli oksidi va kislorod chiqadi. Endi o'zlaringizga bir har bittasidan bittadan to'rtta mashq beraman, masalan shuni og'zaki vaqtda mavzuni xulosasi qarang. Misol, men alyumin oksidi tushuntirib beraman. Endi kalsiy oksid suyuqlanmasidan elektr toki o'tsa, katodda nima chiqadi yozing? Aniq idish yozmasdan prosta xulosa qilib beraman. Kalsiy oksid, ya'ni oksid suyuqlanmasi, bundan katodda nima chiqadi yozing? Misol, keyin asosda natriy oksidi yozdik, to'g'rimi? Bizlar boshqa bir asos, misol bariy OH2 deylik. Bariy OH2da suyuqlanmasdan elektr tok o'tkazsa, katodni chiqarib yozing. Kema yozib beraman solishtirasizlar. Kislotada misol nitrat kislotasi aytdim og'zaki misol. Keling, permanganat kislota, H-marganat O2. Dan nimalar chiqadi? Katodda buni yozing, chunki hammasi qoidasi yozildi, nima chiqishlari. Keyin tuzlardan misol alyuminiy sulfat misol. Alyuminiy nitrat, nitrat mayli, alyuminiy nitrat. Elektr. Agar bu yozuvni tushunganmiz, to'rtasini sirasi chiqarib bilasizlar. Xo'p, bir boshdan ketib qarang. Kalsiy oksidan katodda nima chiqadi? Qoidada nima deb oksidlarda? Oksidlar elektroliz qilinganda suyuqlanmasi katodda metall dedik. Kalsiy oksidda metall qaysi? Kalsiy o'zi barma chiqadi dedik, anodda. Kislorod gazi. Katod anod. Tenglashtirishni oldiga 2-2 tenglashdi. Asoslardachi? Asoslar suyuqlanmasida katodda metal, bariy gidroksidda metal nima? Bariyning o'zi. Anodda har doim OH2dan nima chiqadi? Suv bilan kislorod. Buni oldiga 2 qo'yamiz, 4 OH2ga yetishtirish kerak-da, 4 OH2dan 2 ta suvdagi kislorod chiqadi. Teng bo'ldi. Demak, bariy gidroksidda katodda bariy metali va anodda suv kislorod chiqadi. Ketdi. Permanganat kislotasidan kislotada qoida o'zining kislotalaridan katodda har doim vodorod. Anodda kislota qoldig'ida mana magniy nechta bo'ldi bu yerda? 7. Demak, magniyning 7 oksidi va kislorod. Demak, vodorodda katod vodorod. Xullas bu kishida yotmasdan katodda vodorod, anodda esa mana boshqa narsalar A deganim anod bo'lyapti mana. Keyin alyuminiy nitratda tuzlarni qo'yib qo'yatdimki, tuzlar elektroliz qilinganda suyuqlanmasi katodda metal, alyuminiy nitratda metal qaysi? Alyuminiy o'zi. Keyin bu nitrat qoldig'i, to'g'rimi? Nitratdan qoldig'i. Nitratlarning azoti necha valentli? 5. O'zi 5 valentli bo'lmaydi azoti, plus 90 darajasiga. Shuning uchun azotni shartli ravishda 5 oksid deyiladigan oksid va kislorod. Demak, katodda alyuminiy, anodda N2O5 va kislorod. Tenglashtirish uchun tarak. Mana oldi 2 qo'ysam agar, azot 4 bo'lib ketdi, mana 2 qo'yamiz. 3 ko'rinish 9, 18 kislorod. Bunda 18 ga bo'lish uchun 9, 18 kislorod. Azot, yo'q, azot 6 ekan, mana 3 qo'yganmiz. 3 ta bunda 6 ta bo'ldi. 3 qo'yib,
15 tasi bo'ldi, 1.5 qilgan bo'ldim hozir 18 bo'lishi. Demak, oldi 2 qilaman. Demak, har birdan 4 ta misol yozdik. Qaytmani boshqa 4 ta misolni bajardik. Juda oson. Oksidlarda metal va kislorod. Agar metal oksidi bo'lsa. Metal oksidi bo'lsa, metal oksidi kislorod. Asoslarda metal, OH'dan suv va kislorod. Kislotalarda vodorod gazi va kislota qoldiq mahsuloti. Tuzlarda metal va kislota qoldiq mahsuloti. Endi bundan o'zi elektroliz masalalarini ko'rganingizda suyuqlanma elektrolizdan juda kam masala tushadi. Chunki suyuqlanmaniki oson. Kengdas ko'radigan eritma elektrolizi eritmada suv ham borligi uchun uniki biroz murakkabroq. Chunki u yerda elektrolitdan tashqari suvdagi suvdan hosil bo'ladigan H+OH- zarrachalar ham o'sha elektroliz jarayoniga uchrashi mumkinligini e'tiborga olish kerak bo'ladi. Suyuqlanmadan qanaqa masalalar tushadi? Misol aytadi, alyuminiy mana hozir shu yerda masal tushib, hozir kishilar beraman. 10 mol alyuminiy nitrat suyuqlanmasi elektroliz qilinganda, misol. Necha litr gaz ajraladi anodda deydi, tamam. Nima qilamiz? Ustiga 10 mol qo'yamiz. Tagiga 2 mol qo'yamiz. 1.5 mol kislorod 3 6 litr ustiga kis bo'ladi. Ya'ni proporsiyali masalalar, bitta proporsiyali masalalar. O'sha reaksiyani yozib bilsangiz bo'ldi. Nima bitta suyuqlanmani aytadi? Moddani suyuqlanmasi elektron aytadi, yozib tenglashtirib bilsangiz bo'l shartini o'qib ustiga qo'yasiz, tagiga qo'yasiz, u yo'g'i so'ragan narsasini masalan topib berasizlar. Demak, bugungi yetadi.